Ментальный связь imizni. Bugun biz qizlar bilan ментальный связь imizni tekshiramiz. Birinchisi rang. 1, 2, 3. Синий. Bosh bizman ketarmi? Ikkinchisi son. Любой son. 1, 2, 3. 7. U menga do'st emas. Uchinchisi hayvon. 1, 2, 3. Panda. Mashina marka. 1, 2, 3. Porsche. Gelik masalan. Bu ani Porsche. Porsche ko'rgan davlatinglar. 1, 2, 3. Shvetsiya. Turkiya bay. Uchalamiz kuchuklar. Gullar. Qanaqa gul yoqadi? 1, 2, 3. Ромашка. Eng бюджетный variant. Ромашка подарка qilinglar o'rtog'imizga. Oxirgisi yigitlarni ismi. Voy. Yo'q-da. O'ylayapman-da. Бывший laring sanabassam ismini Yo'q. aytib qo'ymaydi. Рандомный ism aytib. Qo'chqordi masalan. Yigitlarni ismi. 1, 2, 3. Zubayr. Zubayr. Menga muhabbat. Zubayr degan ismni juda yaxshi ko'raman. Shu trendni birga olmoqchi bo'lgan o'rtog'inglarni belgilab ketinglar.